Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to another English course. It's really nice to see you here again. How are you doing today? Well, fine, cool, awesome. Are you ready for today's lesson? Yes. Yes. In that case, gentlemen and ladies, down to business. Let's get down to business together. Geliler işe otelik diyen. Let's get down to business. Well, as you know, guys, we have been talking about tenses. Zamanlar haqida gaplashayotdik. To'g'riroq gaplashishni boshlab qo'yadik. Va zamonlar mavzusida biz jadval tuzib oldik. To'g'rimi? Jadvalni chizdinglarmi konspektga? Va jadvalga ko'ra biz tartibni o'rganadikki, birinchi bo'lib qaysi bo'yoqni tugatib olamiz dedik. Yo, unda zaman bo'lib qoldi. Birinchi bo'lib qaysi bo'yoqni tugatib olamiz dedik. O'zi nechta zaman bor dedik? 3ta. Nechta bo'yoq bor dedik aktivda? 4ta. Birinchi bo'yoq qaysi bo'yoq? Simple. Simple. Bo'yoq gorizontal turgani bo'yoq. Now guys, let's start today's topic. We are going to talk about past simple tense. Past simple tense. Oddiy, простой, o'tgan zaman. Прошедшее время. Oddiy, o'tgan zaman. Bu zaman o'tgan zamonda noaniq. Noaniq ish harakatlar sodir bo'lgan noaniq ish harakatlarni ko'rsatadi. Nimaga noaniq bo'lamiz? Ana aniq vreme berilmaydi-da, mana soat 5 ta emas-da. Mana kecha bor, lekin kecha soat 5 ta emas. Ya'ni o'tmishda sodir bo'lib o'tgan voqea va hodisalar bir soniya oldin ham o'tmiş, 1 milliard yil oldin ham o'tmiş biz uchun. Birinchi bo'lib gapni boshda nima kelyapti? Subject, ha? Xo'p, subjectni ruschasini nima dedik Sergey? Yo'q. Egani ruschasini nima dedik? Подлежащий. Demak bu ega. Egadan keyin nima keladi degan ekamiz? Verb. Verbda biz fe'l o'zi glagol, no asl o'zi nima deyiladi o'zi? Kesim bo'lib kelsa. Demak, ega va fe'l. Fe'lni oldiga nima deb qo'yibmanatki? Yoniga 2. Verb 2 degani fe'lning o'tgan zamon shakli degan. Masalan, mana v1 a yana v2. Demak, verb 1 degani bu verb 2 degani. Verb 1ni nimada ko'rdik? Nastyashchiy vremyada ko'rdik. Play, work, arrive, go, buy, say. Keyin ana qo'ysak, s qo'ysak, plays, works, arrives, goes, buys bo'lib ketdi. To'g'rimi? Nastyashchiy vremyada hech narsa qo'shilmadi, faqat tretye litso jedinstvennyye chisloga s qo'shdik. Endi o'tgan zamon degani verb 2 shakli o'tgan zamon shakli bo'lib, ruschada l qo'shimchasi, o'zbekchada edi, di, di qo'shimchasi. U kecha mashina sotib oldi. Ha, mashina sotib oldi. Kupil. Deb berish uchun biz pravilniy glagolni orqasiga idi qo'shimchasini qo'shib qo'yamiz. Play o'ynamoq, o'ynadi bo'lsa nima bo'lar ekan? Played. Played. Op, work, ishlamoq, ishladi bo'lsa nima bo'lar ekan? Worked. Worked. Arrive, yetib kelmoq, yetib keldi bo'lsa nima bo'lar ekan? Arrived. Ani pravilniy glagol, ребята. Bular qanaqa fe'l ekan? To'g'ri fe'l. Shuning uchun to'g'ri fe'lni orqasiga nima qo'shilar ekan o'tgan zamonda? Prashedshiye vremya idi. Ну, у нас есть неправильный глагол тоже. Bizda noto'g'ri fe'llar ham bor. Noto'g'ri fe'llar so'zni o'zagini o'zgarib ketishi bilan hosil bo'ladi. So'z o'zgarib ketadi. Izmeneniya bo'ladi, to'liq. Yoki vaqtcha o'zgarmaydi. Masalan, go nima edi? Bormoq. A, bordi bo'lsa nima bo'lib ketar ekan? Go bo'lmasa ekan, went bo'lar ekan. Tushuntira oldimmi?
И buy nimaydi? Купить. Endi sotib oldi bizni nima bo'lar ekan? Bought bo'lib ketar ekan. Qarang, buy bosh ed qo'shilmagan. Say nimaydi? Aytmoq. Aytdi bo'lsa-chi? O'qilishini eshitdingmi? Said. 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 Said o'qilmaydi bu. Said. Said. Kelishdiga? Yoki umuman o'zgarmay qolishi mumkin. Masalan, put nimaydi? Put. Qo'ymoq. O'tgan zamonda ham put. Endi qatdan farqlab olamiz ustoz deyishlar mumkin. Noto'g'ri fe'llar jadvalini bilishni sirini aytaymi sizlarga? Ha? Qanaqa qilib endi noto'g'ri noto'g'ri emasligini bilish kerak. Juda jiddiy sirri bor. Yodlab olish kerak. Noto'g'ri fe'llarni yodlab olish kerak, unaqa ko'p emas. Asl mana tashab qo'ydik. Через Telegram. Uni yoddan bilish shart, hamma shaklini, fe'l birinchi shakli, ikkinchi, uchinchisi ham bor, qo'shib o'qib ko'ring mana. Go went gone. Buy boat boat. Ha, qilib yodlaysiz va men har darsga undan ham 10 ta 15 ta deylik, 10 ta 15 ta ham, bu osonmiz. 15 ta 15 tasini berib boraman. Da, конечно, перевод juda muhim. Endi tarjimasiz yodlasangiz uni ishlata olmaysiz-ku yerda. O'shaning uchun, da? Wash shundan boshlanadi. Be was were ma bindan boshlanib, o'sha oxirgacha yodlaysizlar. Siri shundan iborat. Ha? Kelishdiga? Qolgani hammasi prime glagol hisoblanadi. Endi uni mana verb 2 haqida gaplashdik-a. Buni ham o'ziga xos signal so'zlari bor, do'stlarim. Shu joyiga diqqat qaratishlarini xohlardim. Men shunaqa signal so'zlarini ham o'rgatamanki, kitoblarda yozilmagan bo'lishi mumkin ba'zan. Serios. Siz signal so'zlari na topgan kitoblarda balkim yozilmagan bo'lishi mumkin. Shunga hushyor turasizlar. Kelishdiga? Lekin to'g'ri fakt. Lekin boshdan boshlaymiz. Yesterday. Chera. Ha? Misol uchun biza o'tgan safar kelishib oldik-ku. Nima qilmaymiz biz? Chapdan o'ngga qarab emas. O'ngdan chapga qarab tushuninglar zamonda. Yesterday'ga qarab, yesterday bilan nima tussa bo'ladi? Millionlab gaplar tuzvorsa bo'ladi. Kecha nima bo'ldi? Kecha yomg'ir yog'di. Kecha uxlading, kecha ishlading, kecha yugurding, kecha nima qilsang qilding, xullas, kecha bilan bog'liqmi? Qaysi zamondan foydalanar ekansan? Past simple formulas subject plus verb 2. Men kecha ishladim dechi? I worked yesterday. Ya, вчера работал. I worked yesterday. Kecha o'ynadim-chi? I played yesterday. Men kecha yetib keldim-chi? I arrived yesterday. Endi qarang. U kecha o'ynadi. Он играл вчера. Qanaqa bo'ladi? He played. Es qo'shmaymizmi? Yo'q, umuman o'tgan zamonda prashedshe vremyada yedinsinni chislo bo'ladimi, nosvinni chislo bo'ladimi, tretye litso bo'ladimi, pervye litso bo'ladimi, litsomi chislo vobshe farqi yo'q. Fe'l o'zgarmaydi. Fe'l nima bo'lmas ekan? O'zgarmas ekan. Xo'p, last week qaytaring. Last week. Nima degani last week? O'tgan hafta. Last month. O'tgan oy. Last year. O'tgan hafta nima bo'ldi? O'tgan oy nima bo'ldi? O'tgan yil nima bo'ldi? Miyangda shu fikr kelib qoldimi? O'tganga oid, lastga oid marhamat qilib qaysi zamonda ishlatishing kerak ekan? Past simple. Bunaqasiga o'ylasang adashasan, bunaqasiga o'ylasang kengroq o'ylaysan. O'tgan oy nima qilding? Bo'ldi. Bo'laveradi. I went to school last week. O, masalan, men o'tgan hafta ribalkaga chiqdim. I went fishing last week. I went. Ya bordim-da. I went fishing degani baliq ovlash. I went fishing, go fishing deyiladi. I went fishing last week. Nima dedim? Ovlashga bordim, o'tgan hafta ribalkaga chiqdim demoqchiman. Rostdan chiqdim. Ko'rgan bo'lsanglar, Instagramda rasm qo'yib qo'yibman. Fishing. Instagram bor. Xo'p. The day before yesterday qaytaring. The day before yesterday. The day before yesterday.
Nima degani? Kechadan oldingi kun. Kecha qaysi kunida? Seshanba. Kechadan oldingi kun qaysi kun bo'ladi demak? Dushanba. Demak, ponedelnikda nima desang bo'lar ekan? U dushanba kuni o'tib ketgan dushanba kuni demasdan kechadan oldingi kun desang bo'lar ekanmi? Kechadan oldingi kun, kechadan avvalgi kun, avvalgi kun deydi. Xalqimizda shunaqa gap bor. Ha? Shunaqa ham ruschasiki? O'tgan kun, tunov kun degani ham bor, lekin bu kechadan oldingi kun, chunki biz aniq bo'lishimiz kerak ingliz tilida, chunki boshqa so'z ham bor. Bir necha kun avvalda ifodalaydigan, ya'ni kim kitoblarda yozilmagan ba'zilarda deganim hozir kelamiz. Bu the day before yesterday, bu kechadan oldingi kun. Kengisa. Just o'zi qarang, just ravish bo'lib kelsa present perfect ravish bo'lib kelardi. Now esa present continuous. Qarang, boshqa bo'yoqlarda ravish bo'lib kelardi, din. Lekin just now. O'qing. Just now. Birga kelsa. Birga kelib qolsa. A few minutes ago bo'lib qolardi. Nima bo'lib qolar ekan? A few minutes ago. Nima degani? Что это означает? A few minutes ago. Avval degan. Avval. Раньше. Avvalgi vaqtni. Yo'q, a few minutes. Minutes nima degani? Minut. Minuta. Few nima degani? Bir necha minut avval. Bir necha daqiqalar avval. Bir necha daqiqalar avval u menga qo'ng'iroq qildi. Bir necha daqiqa avval desa ham bo'lar edi. Tushuntira oldimmi? Daqiqa avval. Just now shunga tortib ketib qolar ekan. Just o'zi boshqa ravish, now o'zi boshqa zamonda ravishi, justki ham, lekin ikkalasi birga kelib, prochodchi vremya, ya'ni o'tgan zamonda ravishi bo'lib kelishi mumkin ekan. Yana buni ham ko'rmaysiz-da, hamma kitoblarda ko'rmaysiz. Kingisa, the other day, buni vobshe bermaydi. Bilsangiz bilarsiz, lekin yaxshilab o'rganib oling. The other day, qaytaring. The other day. Yana qaytaring. The other day degani a few days ago degani endi. Nima ekan? A few minutes ago nima edi? Bir necha daqiqalar avval. A few days ago nima degani? Bir necha kunlar avval. Tushuntira oldimmi? A u bir necha kunlar avval qo'ng'iroq qildi menga dingchi? Qo'ng'iroq qilmoq, zvanit. Nima degan zvanit? Call. Call. Qaytaramiz. Call. Call to'g'ri fe'l. Nima qo'shamiz o'tgan zamonda? Idi. Call it. Qani aytingchi? On zvanil. Ha? Hop. Menga. Me? Bir necha kun avval. Ey, mana o'qiysan endi. Bu nima demaydi-da? Mana buni aytishadi. Zaz. Boshqatdan. Yo'q, to'liq. He called me the other day. Bo'ldi, toza inglizcha so'z yasaldi. Yana tabiiy so'z yasaldi. Inglizlar ishlatadigan darajada yasaldi. Called me the other day. He called me the other day. Qarasanmi? He called me the other day. He went out just now. He went out just now. He went out just now. Nima dedim? He went. U hozir bir necha daqiqalar oldin chiqib ketdi. Tashqariga chiqdi. Went out. Went out. Go out. O'tgan zamon. Go deki went bo'ldi-yu. Yana bittasi. Bu hozir nechinchi yil bo'yi? 2023. To'g'rimi? 2050-yil endi keladimi? Endi keladimi? Ha, hozir 23 yil bo'lsa 2050-yil endi keladi. Endi nimaga men 2050-yilda past simple qoidasida ravish sifatida yozmayman. Bu dushiga ketmaydimi bu? Nima qilyapti 2050-yil prochodchi vremyada? O'sha payt bilmaganmanmi yoki? Yo'q, bu qoidani yozayotgan. Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, просто in 2050, to'g'ri, 2050-yilda. Lekin mana BC'ni ko'ryapsizmi? BC degani o'zi rashifrovkasi, ya'ni yoyilma shakli before Christ deyiladi. Before Christ, ya'ni Iso alayhissalomdan avval, miloddan avval. Miloddan avval degan narsani eshitganmisizlar, istoriya o'qiganmisizlar? Miloddan avval Iso alayhissalom tug'ilgan davrdan boshlab milod, ya'ni tug'ilish
bo'lib, 1-yil boshlangan. Endi biz faqat affirmative holatda yozdik-ku. Gaplashmoq affirmative nima edi? Informatsion. Ha, informatsion, pozitiv. Pozitiv. A bizga yana nima kerak endi? Отрицательный и вопросительный форма ham kerak. Nima degani u? Inkor va so'roq. Inkor va so'roq ham kerak demoqchiman. Hozir darak. Negativ va question. Interrogative deyiladi o'zi, mayli. Negative and question shakli ham kerak. Uni hosil qilish uchun bizga nima yordam berar ekan? Did yordamchi fe'li yordamga kerak. Did. Uchinchi shaxsga ham did, birinchi shaxsga ham, ya'ni litsoga ham hali bo'yiga. Faqat bitta narsa, did qanday yasalgan? Do'ga ed qo'shsang, did bo'lib qolgan. Did inkor shakli did not qisqartirib didn't desang ham bo'laveradi. Kelishdik-a? Endi qarang. Misollarni birga o'qiymiz. They called me just now and said that uji gap ketyapti. Ular menga bir necha daqiqalar avval qo'ng'iroq qilishdi va aytishdiki, bu yog'ini davom ettirib ko'rasiz. Nima deb sizga nimani aytganligini? Ha? Keyingisi so'roq shaklida va voprosительный shaklida did oldinga chiqqanda mana bu fe'l o'zini birinchi shakliga qaytib qoladi. Chunki gapda grammatik shakl faqat bitta ishlatilishi mumkin. Kelishdik-a? O'qiylik. Did you qo'shsangiz j bo'lib ketadi o'rtasi. Did you go? Ha? Did you go to the cinema last week? O'tgan hafta kinoga bordingizmi? Va bundan keyin egadan keyin inkor shakl hosil qilish uchun didn't yuklamasini qo'shish orqali yasaladi. I didn't see her there the other day. Men uni bir necha kun avval u yerda ko'rmadim, uchratmadim deb tarjima qilsangiz ham bo'ladi. Va buni kuchaytirma shakli ham bor o'tgan zamonda. Present simple degan borda aytmay ketganman. Birinchi kundan og'irlik qilmasligi uchun. Qarang, bu informatsionniy, to'g'rimi? Affirmative. Это вопросительный, to'g'rimi? Question. Это отрицательный, inkor, to'g'rimi? А endi bu nima? I did work yesterday. I worked yesterday. Nima dedim? Men kecha ishladim. Endi I did work yesterday bu kuchaytirib kelyapti. Men kecha ishladim. Mana, sen kecha ishlamagan bo'lsang kerak, sa yo'q, men ishladim kecha deganini kuchaytirib beryapti. A, o'sha did work did qo'yilib o'tgan zamonda. A endi presentda bo'lsa I do work. Ishlayman. A, I work. Я работаю. I do work. Я работаю. Shurasan salanu. Nima qo'shadi? Kuchaytirish qo'shadi. Emphatic holat bo'ladi-da. Ko'pchilik past simple'da o'tish o'tib to'xtatib qo'yadi-da do'stlarim. Lekin past simple'da bu yerda to'xtatib qo'yish juda katta xatodir. Past simple haqida yana ko'p narsalar bor gaplashishimiz kerak. Butun doska to'lib turibdi, ko'rdingizlarmi? Past simple haqida gap ketar ekan, biz used to iborasini o'tmasdan aytib o'tmasdan keta olmaymiz. Used to iborasi. I used to, he used to, she used to, we used to. Used to iborasi nima degani? Odatlangan edi. Shunaqa bo'lar edi, avvallari shunaqa bo'lar edi, shunaqa bo'lib odatlangan edi. Nima bo'ladi endi ruschasiga? Mana. Раньше уже кин bo'lib yurganda o'sha narsa muttasil. Oldinlari shunaqa bo'lardi. Bo'lgan. Odatlangan edi desa ham bo'ladi shu narsa. Nima ekan? Odatlangan edi. Used to iborasidan keyin fe'lning birinchi shakli tusiz keladi. Hech qanaqa qo'shimchasiz. Ha, play bo'lsa I used to play, work bo'lsa used to work. Va bu hayot chizig'i deb qabul qilsangiz, mana bu chiziqni. Bu hozir, bu kelajak, bu o'tmish bo'lsa, used to bilan berilgan ish harakatlar qarab turing. Faqat o'tmishdagina odatlangan, hozir yo'q, budishida yo'q. Kelishdikmi? Ya'ni o'tmishda. Misolda o'qiymiz. I used to smoke a lot. Ko'p chekar edim. Avvallari ko'p chekar edim. Bu yerda nima bo'lgan? Odatlanganda u avvallari ko'p chekib yurgan. Endi qarang.
Shotda avvallari so'zini qo'shish shart emas ekan, chunki yuzutduvni o'zi o'sha avvallariga ketaverar. We used to be friends. Biz do'st edik. Shu paytlar, bir paytlar do'st edik demoqchi. Ha, bir paytlar do'st bo'lgandik. Tushunasanmi? Ya'ni o'tmishda bor, hozir yo'q, kelajakda yo'q. Faqat o'tmishdagina odatlanganlikni ko'rsatadi yuzutdu o'zi. Men ko'p uxlardim deylarchi oldilar. Sleep a lot. Men avvallari ko'p gapirardim deylarchi. I used to speak a lot. Ha? Yo'q, u boshqa. Ha, u bo'tga to'g'ri kelmaydi. Emo degan narsa yo'q. O'rgataman hali sifat darajalari kelaylik, to'g'rimi? Prilagatelnini ushbu alt temasi bor. Aytaylikki, u avvallari, mayli, avvallari ko'p o'qirdi. He used to read a lot. Tushuntira oldimmi? Endi used to haqida gap ketar ekan, qolgan ikkita shaklini ham o'rganib ketish foydadan xoli bo'lmaydi. Nima ekan? Yana qanaqa nechta shakli bor ekan yana? Ikkita. Birinchisi, ya'ni used to dan oldin nima kelib qolishi mumkin ekan? To be yoki become. To be yoki become used to kelib qolishi mumkin ekan. Va bu yerda fe'lni qaysi shaklini olardik? Birinchi shakli. Bu yerda nima bo'lar ekan? Yo'q, ing qo'shib qo'yar ekanmiz. Play bo'lsa playing, work bo'lsa working, speak bo'lsa speaking, smoke bo'lsa smoking. Endi qarang, to be qo'shilgani va fe'l ing'ga o'tib qolganligi sababli ma'noda ham o'zgarish paydo bo'lar ekan. Va bu hayot chizig'ini oladigan bo'lsak, bu hozir, bu o'tmish, bu kelajak bo'lsa, to be used to dan to be noniga nima qo'yamiz aytgancha? Am, is, are. To be no, to be bilan kelgan used to o'tmishda ham, hozir ham, kelajakda ham doim odatlanganlikni ko'rsatadi. Men doim shu narsaga odatlanganman. Bu o'tgan zamonga aloqasi yo'q ekan bu qoida. Lekin used to ga aloqasi bor ekan. O'qiylik. I'm used to smoking a lot. Tarjimasi: men ko'p chekishga odatlanganman doim. Birinchi gapni o'qiylik. I used to smoke a lot. Avvallari ko'p chekardim. Endi buni o'qiylik. I'm used to smoking a lot. Men doim ko'p chekishga odatlanganman deyapti. Hozir ham chekib, keyin ham chekib. Keyin ham agar o'lib qolmasa chekadi. Kelishdik-a? Demak, to be used to bilan used to'ning farqi bor ekan. Endi uchinchisi bor yana bittasi. Get used to. Nima ekan? Oldidan nima kelib qolar ekan? Get. Bundan keyin ham fe'lga nima qo'shar ekanmiz? ING. Play bo'lsa playing, work bo'lsa working. Faqat bu yerda ma'no. Mana buni ma'nosi faqat o'tmishda, hozir yo'q, kelajakda yo'q. Mana buni ma'nosi o'tmishda ham, hozir ham, keyin ham. Buni ma'nosi esa yaqin o'tmishdan buyog'iga odam ko'nikib qolganini ko'rsatadi. Nimani ko'rsatar ekan? Yaqin o'tmishdan buyog'iga shunaqa bo'lib qoldi. Shunga o'rganib qoldim, ko'nikib qoldim. Odat bo'lib qoldi degan. Ha? Misol uchun, oxirgi paytlarda ko'p chakadigan bo'lib qoldim. Desa nima derkanmiz? I get used to smoking a lot. Tushuntiraldimi? Boshdan boshlaymiz. Avvallari ko'p chekardim. I used to smoke a lot. Men doim ko'p chekaman. I am used to smoking a lot. Oxirgi paytlarda ko'p chekadigan bo'lib qoldim. I get used to smoking a lot. Avvallari ko'p gapirardim. I used to speak a lot. Yo'q. Endi bunda ing yo'q-ku, birinchisida. Avvallarida. Boshqatdan. Men avvallari ko'p gapirardim. I used to speak a lot. Men ko'p gapiraman doim. I am used to speaking a lot. Oxirgi paytlarda ko'p gapiradigan bo'lib qoldim. I get used to speaking a lot. Ko'pchilik mutaxassislar used to bilan would'ni ta'riflayotganda would o'z ma'nosidan chiqib ketib used to'ga sinonim bo'ladi deyishadi, to'g'ri. Qisman to'g'ri. Used to ham o'tgan zamondagi odatlangan harakatni ko'rsatadi. Vudam shunaqa o'z ma'nosidan chiqib ketib turib, shunaqa ma'noda kela oladi. Lekin
professional gramatika da do'stlarim. Eslab qolinglar o'zingizlar uchun foyda. Used to bilan would to o'rtasida nozik farq bor. Shuni tushunsangiz zo'r bo'ladi. Demak, sizning tushunish qobiliyatingiz ancha yaxshi ekan bo'ladi. Nima farq bor? Used to versus would deb qo'yib, mana ikkalasi ham o'tmishni bildiradi. Ikkalasi ham o'tmishda odatlangan ish harakatlar. Lekin used to degi ish harakat A nuqtadan B nuqtagacha kesmani A nuqtasidan B nuqtasigacha hech qanaqa uzilish ko'rmayapsizlarmi? Yo'q, uzluksiz bo'lib muttasil davom etadi. Muttasil degani qanaqa desam bo'ladi? Uzluksiz muttasil. Shu so'zlarni eshitganmisizlar? Bez perivva deydimi? Hech qanaqa perivsiz. To'xtamasdan ketadi. Ya'ni masalan mana I used to live in New York. Men New Yorkda yashardim avvallari. O'sha New Yorkga borgan va yashab yurgan. Qanaqa ko'rinishda bo'lgan? Kesma ko'rinishda, uzluksiz. Ya'ni kes A nuqtadan B nuqtagacha uzluksiz yo'q, ya'ni uzviy, muttasil yashab yurgan. Tushunasizmi? New Yorkda yashab yurgan. Endi would-chi? Would ham o'tgan zamonda bildiradi. O'tgan zamondagi ish harakatlarda odat tusiga kirdi, lekin would-dagi ish harakat kak halqasimon bo'ladi. Takrorlanib turgan bo'ladi. Bu uzluksiz bo'lsa, bu halqasimon. Misol uchun we would play football every Sunday. Biz har yakshanba futbol o'ynab turardik. Yoki har bayram dodam bizanikiga kelib turardilar. Dodam biza bilan yashab yurmagan-ku, senki. Kelib turgan, halqasimon, takror-takror bo'lib turgan. Takror-takror qaytarilgan ish harakatlarga o'tgan zamonda would olganing yaxshi, uzluksiz davom etgan ish harakatlarga used to olganing yaxshi deyiladi. To'g'ri bo'ladi. Yaxshi emas, to'g'ri bo'ladi. Xo'p, yana who bilan berilgan savollarda, who bilan berilgan savollarda did, do, does, did yordamchi fe'llari ishlatilmaydi. Qaytaraman. Если вопрос, а? С с вопросительным местоимением who не надо использовать do, does, did. Вспомогающий глагол. Ma'nosida. Ya'ni yordamchi fe'l ma'nosida do, does, didni ishlatish shart emas. Chunki gap nimaga berilyapti? Egaga. Egaga. Masalan, o'qiylik. Who? Kto? Who called me? Who did call bo'lmayapti, ko'ryapsizmi? Who called me? Yordamchi fe'l nima bo'lmayapti? Ishlatilmayapti. Chunki gap nimaga savol beryapti? Egaga. Javob esa nima bo'lar ekan? I did. Man qildim. Who called me? I did. Endi shunaqa dudingiz ustoz, mana xudan keyin did kelyapti-yu mana bitta deb qo'yishingiz mumkin. Who did this work? Bu yerda did vspomogayushchiy emas bu yerda bu. Bu yerda главный fe'l, bajarmoq ma'nosida kelyapti. Qarang, e'tibor bering, gapda boshqa fe'l yo'q. Who did this work? She did. Kelishdikmi? Mana shu narsada ham o'tgan zamonda hushyor bo'lsanglar, o'zini o'tkazib hozirgi zamonda ham qilib bersam bo'lardi. Endi asosan o'tgan zamonda tushuntirishga qaror qildim buni ham. Demak, agar savol subjektga berilsa, who bilan boshlanar ekan va undan keyin nima ishlatmaymiz ekan? Do, does, didni yordamchi fe'l shaklini ishlatmas ekanmiz. Lekin do, does, did asosiy fe'l bo'lib ham keladi-yu. Asosiy fe'l bo'lib kelganda tarjima ham qilinadi. Tarjimasi nima bo'ladi? Qilmoq, bajarmoq bo'ladi. Xo'p do'stlarim, savollar bormi? Savollar yo'q. Men audiosini tashadim. Guruhga tashab bo'ldim o'sha audioni. Tepada, o'sha guruhda turibdi. Bu mavzu, shu mavzuniga tashadim. Uni eshitib olasizlar, konspekt qilasizlar va har bitta o'tgan qoidamga gapingiz har bittasiga unaqa bitta kitobga gap tuzib qo'yma menga. To'liq hamma nima tushuntirdim senga dars mobaynida. Hammasiga tuzish kerak. Savollar yo'qmi? Yo'q-a? Hali videosini ham joylayman.